Assalamu alaykum. Kitap o'qish munbiri Avlodlar to'rbetiga xush keldingiz. Mening ismim Nuriya Rahman. Bugun xalqaro onalar bayrami. Men kitap o'qish munbiridagi barliq qarindoshlarimga vakolatan dunyoning har qaysi joylaridagi analar bayrami munosabati bilan eng samimiy salomlarimni yo'llayman. Anglayotganinglardek, mana bu qishlarimiz sizlarga salom yo'llayotdi. Xo'sh, bugun yana men turadigan kent, ya'ni Meniyada yilda bir qitim o'tkaziladigan yugurish, menish musobaqa kuni. Bugun atiganda qizim bilan birga 10 kilometr menishga qatnashdik. Shunday yaxshi bo'ldi. Keyin bu sening oxirida sizlarga yo'lda topgan ba'zi bir videolarni ko'rsataman. Chunki buningda bizning kentimizdagi go'zal manzaralar emas, balki atrofdagi kentlardagi aytib chiroyli yerlardan o'tdik. Hozirlarda shu manzaralar bo'ldi oxirida. Oldi bilan diqqatinglarda Shvetsiyada o'tirishliq do'stim shoira Rahila Kamalning Balamga so'zim nomli she'ri. Shundaq analar har qanday vaqtda bolalari uchun dunyodagi eng go'zal tilaklarni tilaydi. Xo'sh, Balamga so'zim Rahila Kamal. Kunga qarab qut tilayman balam sana. Oyga qarab nur tilayman balam sana. Gulga qarab hid so'rayman balam sana. Allohimdan hur so'rayman balam sana. Bu hayotning sirlari ko'p bilib bo'lmas. Senmi bir kun bu sirlarga bölünəsən. Suallaring javob topgan kuni balkim otang dili arminini tushunəsən. Bermek bo'lib kutguningni sundim. Biroq qo'llarimiz yetolmadi, berolmadi. Qo'y ko'zingni, hidlaringni aslab talay. Tushlaringga kirdimmi ya, bilolmadim. Azoblaring, seg'inishing qolsin manga. Tatliq hiding xiyolimdan ketmas neri. Mening ömrüm, shodliklarim bo'lsin sening. Bu seg'inish o'ti yondi yillar seri. Bir kun kelib bu olamdan ko'chib ketsam, unutmadın balam seni öttüm söyüp. Sen mi ata bolgan günü balan bilen tuprağımga gül teriysen sular koyup. Diye isil şiir. Hoş. Elbette bizden vaksız ayrılgan söyümlük, mehriban analarımızla o dünyalığı cennette nurlar içinde bolsun. Maqlamsa, bayraminglarni yaxshi o'tkazinglar. Xayri xo'sh. Oxirida o'zinglarga baya tatgan videodan biroz sunaman. Xayri xo'sh. Kelar qitimliq kitob o'qish programmamizni ko'rishaylik. Sayranglar, sayranglar. Hayron qolarliq. Voy. Maqlamsa, xayri xo'sh. Yollarım desin. Elif Rus. Çıraylık mı ki kızım? Voilà. Assalamu alaykum. Kitap o'qish munbiri Avlodlar to'rbetining hurmatli mushtarlari. Ko'rayotganinglardek takrorda mengavatdingiz. Bugun men turadigan kent, ya'ni Meniya degan bu kentning
37-chi navbatlik yugurish, yurish musobaqa kuni. Bugun men odatda yuguratdim, ammo bu ketim qizim bilan birga 10 kilometrlik yurishni tanlab oldim. Bunda bo'lgan vaqtida o'zimizning kentidagi go'zal manzaralarni emas, yana atrofdagi kentlardagi chiroyli yo'llarni, chiroyli manzaralarni ko'rib bo'ldim. Shunga biz bilan birga biroz menga bu go'zal manzaralarni bahra elaman. Yaxshi keldingizmi? Chiroyli kelganlar. Yaxshi ko'rmadim, ana o'sha so'zning oxiri ne bo'libmi? C'est beau. Magnifique. Énorme. Bunda cho'ngillar bor bu. Ouais. Quramdiki? Of, acaba yaxshi bilmayman. Tatime. Tatman deydi tehi. Tatime. Tatime. Apa kaynozda poq. Bema eng yaxshi ko'radigan yo'l shuga vaqtimda o'shani edim. Masha. Mashu. Bugun yugurish emas, bugun degan nemish yo'l yugurish. Rida bo'ladi. Rida. O endi yugurib bo'lmaydi, ammo judan üstsek yana kökçe çirsek gibi bu. Zıvırlam şimdi bak. Acayip mesela. Kaç gündür beri yağmur yağdı ama bugün kuyaş biz bile mükemmel oynardı. Esselam. Esselam aç bakalım. Kısmına açma. Koyaş, koyaş. Bravo!